hurmatli aziz o'quvchilar bugundan boshlab 10 sinf biologiya darsligini onlayn tizimda audio ko'rinishda darslarni o'tib boramiz shu sababdan audiolarda diqqat bilan eshitib ulardagi de, ma'lumotlarni yaxshiroq o'rganishingizni so'rayman <laughs> demak boshladik birinchi mavzu biologiya hayot haqidagi fan xo'p biologiya atamasi dastlab fransuz olimi lamark hamda traveranus tomonidan fanga kiritilgan bo'lib bios hayot logos ta'limot degan ya'ni fan degan ma'nolarna anglatadi de. uning tarmoqlari bor tekshirish obyektiga ko'ra o'ziga xos botanika o'simliklarni zoologiya hayvonlarni o'rganuvchi fan mikrobiologiya mikroorganizmlarni o'rganuvchi fan mikologiya zamburug'larni algologiya suv o'tlarni lixinologiya lishayniklarni o'rganadi briologiya yosinlarda o'rganadi bundan tashqari gidrobiologiya suv muhitidagi organizmlarni o'rganuvchi fan hisoblanadi qazilma holdagi organizmlarni o'rganuvchi fan paleontologiya organizm va muhit o'rtasidagi munosabat to'g'risidagi fan esa ekologiya hisoblanadi endi ayrim jihatlarini tekshirishiga ko'ra biologiya turli xil sohalarga fanlarga ajratiladi mana misol keltiramiz anatomiya anatomiya bu organizmlarning tuzilishini o'rganuvchi fan fiziologiya bu organizmlarda boradigan jarayonlarni ya'ni funksiyalarni o'rganuvchi fan hisoblanadi embriologiya bu embrionning ya'ni murtakning rivojlanishini qon qarindoshligiga ko'ra turlarni munosabatlarini guruhlashda sistematika fani hayvonot olami uchun taalluqli bo'lgan yana bir fan bor bu ularning xulq atvori bilan bog'liq bo'lgan etologiya fani bular biologiya fanini tarmoqlari edi endi ba'zi bir fanlarimiz borki bu fanlar biologiya fani bilan boshqa fanlarning o'zaro hamkorligi natijasida yuzaga kelgan yani, mana misol uchun biofizika bu biologik sistemalarda fizik jarayonlarni o'rganuvchi fan endi kimyoviy jarayonlarni yoki tirik organizmlarning kimyoviy tarkibini o'rganuvchi fan biokimyo fanlari bundan tashqari bionika degan fanimiz bor bionika fanimiz texnik sistemalar yaratadi ya'ni organizmlar faoliyatini o'ziga xos jihatlari va tuzilishini asos qilib olishadida va bionika texnik sistemalar mana misol keltiramiz mashinalarni yaratishda samolyotlarni poyezdlarni yaratishda hayvonot dunyosini yoki avtomobillarning motorlari yurakni ishini ishlash mexanizmi asos qilib olinadida mana shu motorlarni yaratish yoki ana shu yangi texnologiyalarni yaratishda organizmlardagi jarayonlar va ularning tuzilishlari asos qilib olinadi mana yani, ninachi ninachiga qarab samolyotlar yaratilgan qo'ng'izlarga qarab mashinalar yaratilgan xuddi shu tarzda bundan tashqari biotexnologiya fani bo'lib biotexnologiya fani bilan bionika fanini faninifarqini farqlab fark, olinglar biotexnologiya bu tirik organizmlarni ishlab chiqarish korxonalariga jalb qilinadi bionika faqat sistema yaratishda asos qilib oladi xolos biotexnologiyada mana misol uchun biz to'qqizinchi sinf darsligida o'rgandik sun'iy ravishda achitqilarni parafinda o'stirib ulardan ozuq obop osillar olish sut qatiq mahsulotlarini tayyorlash bari tirik organizmlar tomonidan amalga oshiriladi ya'ni ishlab chiqarish bularni biotexnologiya fani o'rganadi biologiyani tadqiqot metodlari ya'ni usullari desa ham bo'ladi biz bu ham tanish bo'lib ketgan ayniqsa to'qqizinchi sinf darsligimizdan kuzatish usuli taqqoslash usuli tarixiy usul eksperimental usul mana shu usullarni boshqatdan ko'rib chiqamiz kuzatish usuli eng dastlabki usullardan hisoblanib qadimgi davrlardan qo'llanilib kelingan bu usul yordamida daliliy materiallar yig'ish va ularni tavsiflash uchun keng qo'llanilgan o'n sakkizinchi asrda ayniqsa botanika va zoologiya fanlarida hayvon va o'simliklarni ta'riflashda tasvirlashda va materiallarni to'plangan materiallarni tartibga solishda işte, eng keng qo'llanilgan taqqoslash usuli bir hodisani ikkinchi bir hodisaga bir predmetni ikkinchi bir predmetga taqqoslash orqali organizmlarni tuzilish va xususiyatlari o'rganiladi qaysi fanlarda keng qo'llaniladi deyilsa aytamizki sistematika morfologiya anatomiya paleontologiya hamda embriologiya kabi beshta fanda eng keng qo'llaniladi taqqoslash usuli yordamida hujayra nazariyasi begenetik qonun irsiy o'zgaruvchanlikning gomologik qatorlar qonuni bundan tashqari bundan tashqari karl ber karl maksimovich ber tomonidan embrionlarning o'xshashlik qonuni kabi qonuniyatlar yaratilgan tarixiy usul charlz darvin nomi bilan bog'liq bo'lgan bu usul biologiyada chuqur sifatli o'zgarishlarni vujudga keltirishga sabab bo'lgan chunki tarixiy usul orqali turli era va davrlarda organizmlarning paydo bo'lishi va organik olam evolyutsiyasini o'rganishda işte, qo'llaniladi bu E, bunda e'tibor berib ketadigan joyimiz nimada bunda tirik organizmlarning paydo bo'lishi rivojlanishini o'rganish avvalgi materiallar bilan hozirgi kundagi materiallarni o'zaro qiyoslash organizmlarning tuzilishi va funksiyalarini murakkablab murakkablashib borish qonuniyatlarini o'rgatadi tarixiy usul bizga eksperimental eng eng konkretныy usuli hisoblanadi bu eksperimental ya'ni tajriba usuli yordamida organizmlardagi jarayonlar va xossalarni chuqurroq tadqiq qilishga yordam beradi misol keltiramiz mana misol uchun grigor mendel tomas morgan kabi olimlarni barcha tajribalari eksperimental metod orqali amalga oshirilgan barcha qonunlari shu metod orqali kashf etilgan hisoblanadi endi o'n to'qqizinchi yigirmanchi asrlarda fizika va kimyo fanlarining ravnaqi tufayli asbob uskunalar fan texnika rivojlanib ketdi va eksperimental metod uchun juda katta juda e, katta imkoniyatlar yaratib berdi modellashtirish modellashtirish zamonaviy matematikaga asoslangan usuli bo'lib bunda har bitta jarayon yoki texnik tuzilma matematik formulaga aylantiriladi e, osonroq tushuntiradigan bo'lsam birorta mana misol keltiramiz ko'l ko'lnimi birorta bir cho'l o'rmon nimi matematik model yaratiladi sun'iy biosfera yoki sun'iy b va bundagi jarayonlarga turli omillarni ta'siri o'rganiladi va bu orqali kelajakda kelib chiqishi mumkin bo'lgan muammolar bartaraf etib boriladi muammolar deganda de, mana endi biologiya fanini oldida turgan muammolar hal qilinishi kerak bo'lgan muammolar biz buni ikkiga bo'lamiz nazariy muammolar hamda amaliy muammolar nazariy muammolar birinchi muammoyimiz hayotni paydo bo'lishini bilmaymiz shu odamni paydo bo'lishini bilmaymiz shu ikkinchi muammo uchinchi muammo bosh miya faoliyati mexanizmlarini o'rganish orqali ularda sodir bo'ladigan tafakkur va hatu, xotira hatu, qonuniyatlarini bilmaymiz haligacha embrional taraqqiyotda genetik axborot asosida to'qima organ organizm qanday rivojlanishi kerakligini qanday rivojlanayotganligini shu paytgacha hali insoniyat o'rganmagan bu to'rtlasi nazariy muammolar hisoblansa endi amaliy muammolar birinchisi insoniyatning ko'payishi tufayli oziq ovqatga bo'lgan ehtiyojimiz ortib boryapti ya'ni ovqat muammosi birinchi muammomiz ikkinchisi odamni umrini uzaytirish muammosi uchinchisi ham odam bilan bog'liq ya'ni shu kungacha ko'payib borayotgan irziy kasalliklar va ularni oldini olish muammolari turibdi bundan tashqari atrof muhitni ifloslanyapti turganligi tufayli ifloslanishni kamaytirish chiqindisiz texnologiyalarni yaratish muammolari turibdi bugungi darsimiz xuddi shundan iborat edi